xotin, ana xotini befarosat. Ovqat qilib qo'ymadim, qon ochib ketdi-ku. Endi uylarni yig'ishtirib hali ovqat qilishga ulgurmadim. Yerga tegandan keyinchi men reblab qo'yish kerak. Kechiring adasi, hozir qilib qo'yaman. Adajon, siz ovqatingizni yeb oling. Sen ham ayolmisan. Bir qo'lingdan shira-shira ovqat qilishga keladimi? Padaringga ming la'nat satarli bergan. Yo'qotma ovqatingni. Akajon to'yib ketdi. O'zimni gapirsam mayli. Tarbiya bergan ota-onaga ming la'nat deyapti. Ayol kishi eri uchun nima qilish kerak bo'lsa qo'limdan kelganicha qilaman-ku. Yana nima qilish kerak? Xotin nimaganingdan keyin qilasan-da. Ko'zing siydigini oqisma. Yo'q, oyijon, yig'lamayman. Erim tilli insonlar. Men uchun hamma narsa qilib beradilar. Akajon, kuyovim meni uryaptilar. Men boshqacha dolmayman, iltimos meni olib keting. Onasi? Labi adasi, yana nimadir xato qilib qo'ydimmi? Yo'q. Xatoni men qildim. Tinchlikmi adasi? Bu xotin nima desam, aytganimni qilish kerak deb qulday muomala qilganim, o'zim yaqin chigarimdan, sinimdan qaytyapti. Bu dunyo qayta dunyoga nimaning yeksa ushalyapti. Agar dilini ortib qo'ygan bo'lsa, meni kechir onasi. Ayolingizni bu ayol ekanni xo'rlamang. Har bitta bergan azobingiz o'zingizni yaqin chigarlaringizdan, o'pingizdan, siningizdan qaytishi mumkin ekan. Nimagaki bu dunyo qayta dunyo.